633 milyon so'mlik. O'zi narxi 650 million so'm, lekin 633 million so'm ekan skidkasi bo'yicha O'zbekistonga yangi avtomobil, xuddi ana bu yangi bilasiz Kia Carnival'ga o'xshab ketadigan avtomobil. Bu balantrog'i, Kia Carnival sal pastroq edi, bu balantrog'i. Keda ko'rsatdi. Bu yerda motori 3.5 litrlik turibdi, 249 ot kuchli, 8 stupinchli avtomat korobka qo'yilgan. Ikkita oldi balon tortadi, diskli tormozlari turibdi. И багажник топливный бак та объёмы ise 75 литр. Балонлар размери 235-55, R18. Хўп. Буни ўзини кўрсатак, баъзи характеристикасидан кўра, мен ўзим ҳам унча яхши билмайман характеристикасини, лекин қарайсиз, мен бу ерда кундузги юруч чироқлари yonida поворотниклари туради, ўртада мана бу пассиан ёниқ туради, шундай чиройли кўриниб туради и дальний брижни бу томонда қўйилган. Дальний брижни бу томонда турибди, яна бу ерда отдельный ана бу свечалари бор, кичкина-кичкина. Радиатор решёткаси ҳам жуда ҳам зўр қилинган, кўрасиз, қанақа чиройли. И буни олдида парк тролик системаси, орқасида олдида бор. Фаркопти жойи. Ке. У томондан кесинг. Йо, хавия бу томондан кеган. Ишикни ўзини олдига кесаларингиз, ўзи очилиб ёпилади, ҳам пульт очмаса бўламан. Булар. Yonida dublyor pavorotnik turibdi. Mana bu svet yonadi, bu svet yonadi. Tagida kamerasi, yo'q, kamerasi yo'q ekan. Kalit bilan oldiga kelsangiz, o'zi ochish kerak. Ochildi. Yana bitta zo'r funksiyasini ko'rsataman. Mana buni knopkani bosib turganda ko'rasizmi? O'zi ochib beradi. I yana knopkadan bilan yopsa bo'ladi. Knopkadan tashqari mana bu knopka bilan ochib yopsa bo'ladi. Knopkani bosmasdan qo'l bilan tortsangiz ham ochib yopa, ichkaridan ham xuddi shunday. Yoki rычаг tortsangiz bo'ladi, yoki knopkadan. И bu yerda ham biz ключевой доступ turibdi. Ochamiz. Bu yerda koja, plastmasslari ham zo'r, и bu yerda управление. Ko'ryapsiz qanaqa ochilib yopiladi. Blokirovka, ochib yopish, xo'p. И avtomatik oynani ko'tarib. Bu yerda karmani mana bu yerda ribristli plastmas qilingan, bu ham zo'r. И bu yerda mana bu 3-4 ta 1 litrlik baklashka qo'yib, yo boshqa narsalar qo'yib tursa ham zo'r. Kolonkalar qo'yib turibdi bu tomonda. Elektri mana bu naturalni koja qo'yilgan, elektrichskiy sidini yuqoriga pastga bo'ladi. Ko'ryapsiz? И mana bu yerda padushkasi chiqib kiradi. Mana управлениесi. Zo'r juda ham. Ichiga o'tirish ham juda ham oson. Buyog'ida ruli ham kichkinagina, ixchamgina rul qilingan. Signal и mana bu yerda глянцевый кнопкалар qo'yilgan, cruise control, голосовой помощник, mana bu CarPlay yoki Android Play telefonni ko'tarib tushirish и rejim vodeniyani o'zgartirish, rulevoy lepesток ham qo'yilgan. Ana bu sportivniy haydash uchun. И bu tomonda start stop кнопкасы. Mana ko'rinyaptimi? Yo'q, u tomondan keyin bo'ldi. U tomondan. Akalar, bu eng qiziq avtomobil. Ichiga o'tiribdi. Ichiga o'tiribdi. Eng qiziq avtomobil, qaraysizlar. Bitta bardachok, ikkita bardachok, ha? Bu tomonda bitta bardachok. Bu yerga narsa solasiz. Bu yerda ham bitta ko'rasiz mana. Bu yerga narsalar solsangiz bo'ladi. И bu ham yopiladi, podstakanniki. И pastida ham joy bor, и bu tomonda ham joy bor, ko'ryapsiz. Qanaqa 12 voltlik ana bonusi, ikkita zaryadka turibdi, bittasi fleshka uchun, bittasi tez zaryadka qilish uchun. И yuqorida ham, o'shani yuqorida ham joyi bor. Bu tomonga telefon qo'yib ishlatsa bo'ladi. Telefon qo'yib ishlatsa bo'ladi, ana bu zaryadka qiladi. Karobkasini ko'rasizmi, qanaqa zo'r. Neutral, orqaga parking и oldiga. И mana bu yerda kim kim agar remin taqmagan bo'lsa, 6 ta passajirda hammasini ko'rsatib turadi, orqa tomondagilar ko'rsatib turadi. Start stop knopkada. И bu yerda monitor aslida, hozir yoqib ko'ramiz, qani. Hyundai'dagi yondi. Klimat sistemasi pastdagi mana bu shamol, hamollarni boshqarish uchun yuqorisida voditel qilamiz. Sensorni display ekan, potvrdit. Zo'r juda ham. Bu yerda qaraysizlar. Sidinalarda isitish bor. Mana sidinani shamollatish bor yoki isitish qishda ana bu qilish. Drive mod ana bu rejim vodeniya sport boshqa narsalarga qo'ysa bo'la. Ikkita eshigimiz ochiq deyapti, bo'ldi, o'chirib qo'yik. Ana panel priborlarini ko'ryapsiz, qanaqa chiroyli, ularni ham o'zgartirsa bo'ladi drive moddan. Mana
ko'rinyaptimi? Sport qilsa bo'ladi qiziliga yoki normal yoki boshqasiga. I bu yerda topliva na isxodi deyapti. Так, buni o'chirib qo'yamiz. Xo'p, mayli, buncha bu tomonni aniq qildik. Hozir bu tomonda sensorlik bo'lish kerak, yo sensor emas ekan. I yana qiziq narsasi, buni ko'rasizmi? Shuncha katta yoniga chiqadi, bizmalar yopiladi. Demak, bizga bu chiyilyapti. Bo'ldi. To'xtab tur. Так, eshikni yopaykida. Bo'ldi, eshikni yopdik. Bu yerda hozir orqadagi ana uni qil ekan. Orqadagi panorama, bu yerda qo'l bilan boshqaradi. Bu yerda mana yarmini qo'l bilan boshqaradi, yarmi esa ana elektronni. Xo'p. Buni yopib qo'yamiz. Bunda ikkita panorama tomi turibdi. Bunda yuqorida, pastda. Yana bitta zo'r narsasi nimani ko'rsatmoqchi edim, esimdan chiqib ketdi. Mana bu yerdan eshiklarni ochib yopsa bo'ladi. Mana bu knopkani bitta bosamiz. Bosib turamizmi, qanday qila buni? Yo, power, ha, bo'ldi. Yo, ochiladi. Bu yerdan bagajnikni ochsangiz bo'ladi yoki ikkita eshikni ochib ko'rsangiz bo'ladi. Ketdik, uni orqasini ko'rsatayik endi. Kiyomi. Ijidosh. Qarang, mana bu yerda buni qanday ko'taramiz? Paket turibdi, endi sal xalaq beryapti bizaga. Hozir. Qanday buni boshqara? Ha, bo'ldi. Bu sidenalari hammasi oldiga, orqaga keladi. Ko'ryapsizlar, qanaqa zo'r. I bu ham pastga, oldiga bo'ladi. Mana ko'rasizmi, qanaqa zo'r. I bu tomonda uchlagichlar, deflektorlar turibdi, fara. I ichkaridan ko'rsatman bu yerda. Mana bu yerda ana bu konditsionerda orqa passajirlar uchun ham ana tayyor turibdi, boshqarsa bo'ladi. Bu yerda ko'rasizlar, yana podstakanniklar qo'yilgan. I ikkita bo'yicha zaryadka, telefon tez zaryadka olib beradi. Faqat USB, oddiy USB turibdi. Hozir USB-C chiqqan, ana bu iPhone-larga dополнительный sizga kabel olish kerak bo'ladi. Hozir orqasini ko'rsatamiz. Ki, orqasi bino. Так, buni orqaga shunday o'tsa bo'ladi. Orqada ham sidenalar hammasi koja. Bular rugrovka qilinadi ekanmi, yo'qmi? Orqaga, oldiga. Ha? Yuradi. Yuradimi? Qanday yuradi? Orqaga, oldiga qaydadir rugrovkasi bor edi, mana endi. Ha, mana ko'rasizmi, qanaqa zo'r, mana. Bitta qo'l bilan obsh hammasini rugrovka qilsa bo'ladi. Bu yerda ham zaryadkalar qo'yilgan, mana. Pat ana bu. Быстрый зарядка turibdi, podstakanniklar. Bu tomonda ham podstakanniklar turibdi bu yerda. Zo'r, yuqorida deflektorlar, ana bu passajirlar o'ziga keladi, oyoq tomondan ham pastdan ham keladi. Igramchalari bu yerda chiroylisi, yaxshisidan turibdi endi. Baribir avtomobil premialni. Sal ana qilib qo'yamiz, lipuchkada hamma ana ulari. Orqasini ko'rsatsak endi. Hozir buni bo'ldi. Yopilishi. I orqada orqada bagajniki ham pultda ochilib yopiladi hozir. Ko'rsak. Faqat nima qilish kerak edi buni? Hozir. Ha, bo'ldi. Endi orqanikini orqada eshigi bunda pult ochilish kerak. Agar ha, mana ochilyapti. Zo'r juda ham. Katta ana hammasi elektroprivodda turibdi. I pultni ochib yopsa bo'ladi. Faralarni ko'rasizmi, qanaqasidan turibdi? Matovi faralar. Pastda stop, i bu yuqorisi mana pavorotnik yoki dnevnoy xoda ko'cha ana kunduzgi yurish oynalari. Orqasida katta juda ham joy, xalta, falta, boshqa narsalar qo'ysa bo'ladi. Yo, yana bitta sidena qator qo'yib olib haydab ketsa bo'ladi 9 kishilik.
yoki 10 kishilik qilsa bo'ladi. Yana bitta zo'r narsasi, bu yerda o'zidan sidinani oldiga orqaga qilsa bo'ladi yoki sidinani yotqizdikmi? Ha, yotqizdik. Yotqizsa bo'ladi. Endi eshigini yopish. Bunda ham pultda. Faqat eshigini yopayotganda agar tagida biror nima tursa, o'zi birdaniga qaytarib yuboradi. Yana qaytarib yopib qo'ysa bo'ladi. Yopildi. Bagajnikni, kapotni ochish bu yerda ochamiz. Manimcha bunda bitta qo'lda ochsa bo'lsa kerak yoki ochib bo'lmar ekan bitta qo'lda. Gazovoy uporlar qo'yilmagan ekan, qo'ysa zo'r bo'lardi. Asta mana bunga qo'ying. Aha. V6 motor turibdi bu yerda, 3.5 litrlik. Manimcha 6 ta silindrlik bo'lish kerak yoki 8 stupinchli mana shunaqa benzinli motor turibdi. Rasxodi manimcha buni 8 litr, 7 litr, 8 litr atrofida bo'ladi. Mana shunaqa kichkina mana bu motorning atsigi kichkina, lekin mana bu farasi eng chiroyli ko'ringani mana shu farasi bo'ladi avtomobilda. O'zi narxini aytganimdek 650 million so'm, skidkasi bilan 633 million so'm Hyundai avtosalonida turibdi. Hozir yopamiz. Bo'ldi, shunaqa yopiladi. Ikkiluchi mana bu metallikkiga o'xshab turibdi. Zo'r. Yopganda ham mana bu oynalari hammasi yopilib ochiladi. Agar bu uzoq bosib tursa, yon oynalari hammasi yopilib, luklari ham ochiq tursa, luklari ham yopiladi.